Otlar qadimgi zamondan bugungi kunimizgacha bizning eng yaqin do'stlarimizdan biridir. Ular beminnat yordamchimizdir. Tarixdan to bugungi kunimizgacha turli ot irqlari paydo bo'ldi va ularning hammasi o'zining turli xil ko'rinishi va xususiyatlari bilan alohida o'ringa ega. Ammo hamma uchun qiziq bo'lgan bir savol. Dunyodagi eng katta ot irqi qaysi biri? Va ularning bo'yi og'irligi qancha va aynan bu videoda sizlarga dunyodagi eng katta va eng kuchli ot irqlarini ko'rsatib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Gollandiya oti. Otning bu irqini Niderlandiyadan olib kelishgan. Bu otning bo'yi 1 metr 60 santimetr, vazni esa 750 kilogramdan 1200 kilogramgacha bo'ladi. Ularning kuchiga bahaybat gavdalariga qarab, og'ir yukni bemalol ko'tara olishini tushunish qiyin emas. Ular oson, yengil chopa oladilar va ular bilan maroqli sayr qilish mumkin. Bu otlar do'stsevar, sabrliligi bilan boshqa otlardan ajralib turadi. Tarixda bu otlarga ko'p vazifalar yuklangan edi. Hozirda masalan, bu ishlarni mashinalar, robotlar bajarmoqda. Axir endi biz texnologiya asrida yashayapmiz. Ularni hozir og'ir mehnatga jalb qilishmasa-da, Gollandiya oti bilan chavondozlar ot mashqlarida va ot musobaqalarida qatnashib kelishmoqda. Amerikalik krem rangli oti. Amerika krem rangli ot bu AQShdagi yagona mashq otidir. O'zining ko'rinishi bilan bu ot bizga mashq otlarini eslatadi. Bu otning bo'yi 140 sm'dan 165 sm orasida bo'ladi. Vazni esa 680 kg'dan 820 kg orasini tashkil qiladi. Bu otning tanasi sariq rangda, sochlari esa biroz och rangda bo'ladi. Bu otning ajralib turadigan jihati bu ko'zining oldidagi dog'laridir. Bu otlar o'tgan asrning boshlarida yaratilgan. Perchiron oti va Barbansov ot qo'shilishidan paydo bo'lgan. Bu ot 20-asr boshlarida hayvonlar ko'rgazmasida ommaga ko'rsatilgan. Tashqi ko'rinishi, chiroyliligi va kuchliligi bilan fermerlarning diqqatiga sazovor bo'lgan. Tarixda amerikaliklar bu otlarni so'yishni boshlagan. Yaxshiyamki, bir necha fermerlar bu ot irqini saqlab qolishga ulgurishgan. Rossiyaning og'ir yuk ko'taruvchi oti. Rossiyaning og'ir yuk ko'taruvchi bu otlari juda mashhurlar. Bu ot irqi 19-asr oxirida, 20-asr boshlarida yaratilgan. Bu irq Rossiyaning jubduk ot zotlari bilan Belgiya olov otining qo'shilishidan paydo bo'lgan. 1952-yilda bu zot rasman ro'yxatga olib tasdiqlandi. 20-asrlarda rus og'ir yuk ko'taruvchi otidan og'ir ishlarda foydalanishgan. Kuchliligi, chidamliligi, jasurligi va chiroyi bilan bu ot o'zining vazifasini juda yaxshi bajaradi. Bu vazifalarni hozirgacha Rossiyada bu otlar amalga oshirib kelmoqda. Rus og'ir yuk ko'taruvchi otlari odatda mushaklari uncha katta emas. Bu otning o'rtacha bo'y balandligi 1 metr 50 sm, biroq ularning ichida 1 metr 65 va 1 metr 70 sm'liklari ham uchrab turadi. Vazni esa 1 tonnagacha chiqishi mumkin. Ushbu otlar juda ham energiyaga boy otlar hisoblanadi. Qolaversa, iqlim tanlamaydi. Sovuq havoda ham, qorda ham og'ir yuklarni bemalol ko'tarib harakatlana oladi. Fjord oti. Fjord oti yoki Norvegiya fjord oti bugungi ro'yxatimizdagi uncha katta bo'lmagan otlardandir. Bu ot nafaqat ro'yxatimizdagi, balki butun dunyodagi kuchli otlardan biri hisoblanadi. Bu otlar Norvegiyaning g'arbiy qismida ko'p uchraydi. Bu otlar o'tmishda odamlar turmush tarzida va ro'zg'or ishlarida o'z kuchi bilan egalariga xizmat qiladigan otlardan biri bo'lgan. Ular hozirgi kungacha xuddi shunday xizmat qilmoqdalar. Fjordning oyoq mushaklari baquvvat, shuning uchun ham u bemalol og'ir yukni ko'tarib harakatlana oladi.
Bu otning o'rtacha bo'y uzunligi 135 cm dan 150 cm gacha bo'ladi. Vazni esa 400 va 500 kg atrofida. U boshqa otlardan baland yoki og'ir bo'lmasligi mumkin, lekin uning mehnatini va kuchi taqsinga sazovor. U katta odam va og'ir yukni bir vaqtda bemalol ko'tarib yura oladi. Ushbu yergacha bo'lgan otlar sizni qanchalik hayratga soldi? Agarda bu otlar sizning e'tiboringizni tortmagan bo'lsa, unda video davomidagi otlar sizni aniq hayratga soladi. Biz ta'rif beramiz, siz esa baho berasiz. Clydesdale. Bu otlar Shotlandiyadan kelib chiqqan irqdir. Bu ot Flamandskiy og'ir oti bilan mahalliy Kobil otlari bilan birlashishi orqali yaratilgan va bu nomni birinchi marta 1826-yilda olgan. 1830-yilda esa bu otlarni ijaraga berish boshlanadi. Shundan so'ng ushbu Shotlandiya va Janubiy Angliyada bu ot zoti ko'paya boshlaydi. 19-asr va 20-asrda bu otning irqi juda ham ko'pni tashkil qiladi. Afsuski, urush va texnologiya sabab bu otning turi hozirda bir necha yuzta qolgan xalos. Xayriya fondlari yordamida hozirda bu otlar yana ko'paytirilmoqda. Bu otning balandligi 163 va 183 cm atrofida, vazni esa 820-910 kg atrofida bo'lishi mumkin. Albatta, bu otlarning bundan da balandrog'i, vazni esa og'irrog'ini ham uchratish mumkin. Haligacha bu otlardan kundalik ishlarda va yer haydashda ishlatilinib kelinmoqda va yana ularni katta ko'rgazmalarda ham ko'rishimiz mumkin. Chunki ular katta, chiroyli va beminnat xizmat qiluvchi otlardir. Percheron oti. Percheron nomli otning irqi 19-asr boshlarida yaratilgan. Bu zot arab oti va mahalliy sariq ot birlashishi orqali o'rtaga chiqarilgan. Ro'yxatimizdagi otlardan Percheron oti o'zining hayratlanarli ko'rinishi bilan ajralib turadi. Percheronlarning bo'yi 165 cm dan 175 cm gacha bo'ladi. Vazni esa 850 kg dan 1200 kg gacha bo'lishi mumkin. Bunday vazn bilan Percheron og'ir mehnatga jalb qilinsa hayron qolmaymiz. Percheronlar hech qiyinchiliksiz og'ir yuklarni olib yugurisha oladi. Percheronlarning kuchi bilan chavondozlar ot mashqlarida va ot o'yinlarida muntazam qatnashadilar. Shirey oti. Bu otlar og'ir yuk ko'taruvchi Britaniya oti irqidan kelib chiqqan. Bu zotdagi otlarning uzun bo'yi og'ir vazni bilan boshqalardan ajralib turadi. Ularning bo'yi balandligi 1.65 m dan 1.85 m gacha. Bundan tashqari 2.20 m ham uchrab turadi. Vazniga kelsak, vazni esa 1000 kg dan 1800 kg gacha bo'lishi mumkin. Bir necha bor Shirey otlari dunyo rekordiga ham eng uzun ot va eng og'ir ot deya kiritilgan. Misol uchun 19-asrda yashagan Samson laqabli ot tarixdagi eng gigant ot deb hisoblangan. Uning bo'yi 2.20 m, vazni esa 1520 kg bo'lgan. Ha, adashmadingiz, 1520 kg. Ular ko'rinishiga qarab turli xil bo'lishi mumkin. Ba'zilari devdik bo'lsa, boshqalari o'rta bo'yli bo'lishi ham mumkin. Ulardan yana ekstremal yuklarni tashishda ham foydalanishgan. Masalan, ular 2-3 tonnalik samolyotni ham sudrashga kuchi yetadi. Yana ulardan tarixda kemalarni sudrashda ham ishlatilgan. Bu voqea 19-asrda sodir bo'lgan. Umuman olganda yuk tashish yoki sudrash uchun ularga yetadigani yo'qdir. Ular hamma narsaning uddasidan chiqishadi. Belgiya oti. Va nihoyat bugungi videodagi otlarning eng kattasi, to'liq nomi Belgiya og'ir yuk tashuvchi oti. Bu ot irqi 19-asr oxirida Flamands va Adrinsi zotlaridan birlashishidan paydo bo'lgan
Belgiya oti mushaklari og'irligi va kuchi bilan liderlikni hech kimga bermaydi. Bu otlarning o'rtacha bo'yi 1 metr 73 santimetr, vazni esa 900 kilogram. Katta Jack laqabli otning aynan shu zotga oid bo'lgani ham sir emas. Bu ot hozirda yashab kelayotgan dunyodagi eng katta ot hisoblanadi. Uning bo'yining balandligi 2 metr 10 santimetr, vazni esa 1133 kilogramni tashkil qiladi. Bu gigant ot 2001-yilda tug'ilgan. Tug'ilishi bilanoq o'z tengdoshlaridan 2 barobar katta bo'lgan. Hozirda Jack Amerika shtatida yashaydi. Unga uning egasi Jerry Gilbert g'amxo'rlik qiladi. 2010-yilda Jack rasman Guinness rekordlar kitobiga kiritildi. U bu rekordi bilan 1 metr 95 santimetrlik bo'yi bo'lgan Brooklyn Supreme raqabli otini ortda qoldirgan. Jack do'stsevar va juda odamlarni yaxshi ko'radi. Qolaversa, odamlar bilan o'yin o'ynashga aslo yo'q demaydi. U har xil xayriya bayramlarida va ko'rgazmalarda ham ishtirok etadi. Belgiya otlari otlar shouda katta o'rinlarni egallab keladi. Ular og'ir yuklarni bemalol sudrab tashib bera olishadi. Bir milliy ko'rgazmada 2 Belgiya oti 7 tonna 700 kilogramlik yukni 200 metrgacha sudrab bora olishgan. Shu sababli ularni bemalol eng kuchli va eng jasur ot deya nomlay olamiz. Shu bilan bu video ham o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu yuqoridagi otlardan qaysi biri sizni eng ko'p hayratga solganini kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. O'ylaymizki, videoyimiz sizga manzur keldi. Agarda videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosishingiz hamda kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ochib qo'yishingiz mumkin. Va o'z navbatida ushbu ekranlaringizda ko'rib turgan ajoyib va g'aroyib videolardan birini tanlab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.